Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim. Nimaga inson xiyonat qiladi degan mavzudagi audio treningni boshlaymiz. Audio treningni men Zemin Zahmetova, psixolog, psixoterapeutman. 30dan ortiq kitoblar muallifiman va nimaga inson xiyonat qiladi degan kitobi asosida mana shu savolga qisqa lo'nda javob va yechim topishga harakat qilamiz. O'zim psixolog, psixoterapevt, ya'ni shifokor bo'lganligim uchun og'riq nima degani, qalb og'rig'i nima degani degan savollarga juda ko'p izlanganman. Insonning qalb og'rig'i tana og'rig'idan kam emas va tana og'rig'i qalb og'rig'ining davomidir. Inson hayotda juda ham poklikka, juda ham bir yaxshilikka, juda ham samimiylikka, adolatga suyanib yashaydi va insonni kuchini kesadigan narsa mana shu poklikni, adolatni, samimiylikni, yaxshilik tilashni yo'qolishidir. Shulardan biri xiyonat. Xiyonat bu yo'qotish. Xiyonat bu zarba. Xiyonat bu orzularga, imkoniyatga, yurakka zarbani berishidir. Xiyonatni boshlanadigan bitta nuqtasi bor. Bu qalblarni urishidan boshlanadi. Xiyonat kayfiyatni yo'qligi, sog'likni yo'qolishi, ishonchni yo'qolishi, ko'ngil qolishi bilan boshlanadi. Xiyonat qilmagan inson bormi? Xiyonatga uchramagan inson bormi? Bilar bilmas xiyonat qilgan insonlar bor. Va xiyonatga uchramagan inson esa yo'q hayotda. Xiyonat faqatgina erf va xotin o'rtasidagi xiyonat deb atalishi noto'g'ri atama. Xiyonat ota-onaga, o'ziga, aka-ukasiga, do'st-yoriga, ishchisiga, xodimiga, rahbariga, ishongan, ishonib qolgan begonaga ham xiyonat bo'lishi mumkin. Inson o'ziga o'zi xiyonat qiladimi? Ba'zan inson o'ziga o'zi ham xiyonat qilishi mumkin. Ya'ni o'zi to'g'ri degan narsaga qarshi borishini o'zini ham xiyonat deb atashimiz mumkin. Bugungi treningimizda esa xiyonatni o'sha er va xotin o'rtasidagi xiyonat haqida asosiy gapni o'sha haqida olib boramiz. Endi xiyonatni sababi nima degan savolga javob berishdan boshlaylik. Xiyonatni ikki xil sabablari bo'ladi. Fiziologik sabablari va psixologik sabablari bo'ladi. Xiyonatga uchramaslik mumkinmi? Xiyonat qilmaydi menga. Menga xiyonat bo'lmasligini oldini olish uchun 100% menga xiyonat qilmasligini ta'minlashim uchun nima qilishim kerak degan savollarga ham javob qidirayotganligingizni bilib turibman. Umuman olganda, xiyonatning sababini o'rganish orqali sizga hayotingiz davomida umuman xiyonat qilmasligini ta'minlab qo'yishni o'rganishingiz mumkin. Qachonki sababini bilsangiz. Ya'ni besabab hech narsa bo'lmaydi. Xiyonat ham besabab bo'lmaydi. Mana shu sababni o'rganar ekansiz, sizning er va xotinchiligingizdagi munosabatda mana shunaqa sabab paydo bo'lmasa ekan, siz xiyonatga uchramaysiz. Keling, sabablarni o'rganishdan boshlaylik. Xiyonat qilishni fiziologik sabablari shuki, erkak ham, ayol ham farzandli bo'lishga farzandli bo'lishni xohlaydi. Farzandli bo'lishni xohlamaydigan er-xotinlar bor. Lekin
ular ham er xotin ekanki erkak va ayol bo'lishni xohlaydi. Nima degani erkak va ayol bo'lish degani? Erkak va ayol bo'lish degani Allohdan inon etilgan va erkaklik va ayollik munosabatlarini, tana munosabatlarini yo'lga qo'yishdir. Ya'ni ularda intim jinsiy aloqa munosabatlari bo'lishi kerak. Agar shu narsa bo'lmasa, ya'ni erkakda bo'lmasa yoki ayolda bo'lmasa, bu degani u qarib qoldi degani. Qachon bo'lmaydi? Qarib qolganda bo'lmaydi. Ya'ni 80 yosh u erkaklikni bajara olmaydi, 80 yosh ayol u ayolligini bajara olmaydi. Shu paytda ularga jinsiy yaqinlik kerak emas. Lekin yosh bo'lsa, uning tanasida erkakda testosteron gormoni, ayolda esa estrogen gormoni jo'sh uradiki, u o'z talabini so'raydi. Ya'ni aytadiki, menga deydi, ayol bo'lishim uchun o'sha estrogen gormonlarim ishlashi uchun menga o'sha erkak kerak, ayol kerak deydi va ularning er-xotinligida endi tana ehtiyojlari qondirilishi kerak bo'ladi. Tana ehtiyojlari qondirilmasa, u tana ehtiyojlarini boshqa joydan qondirishni istaydi. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Buni siz xiyonat deb ataysiz. Lekin erkak kishi o'z ayolidan shu tana ehtiyojlarini qondira olmasa, ya'ni kasalligi bor, operatsiya bo'lgan yoki qorin operatsiya bo'lib, mana 6 oydan beri masalan bir shlankada yuribdi, yoki yuragida operatsiya qilingan va bunga zo'r qish mumkin emas, yoki nafas organlarida qanaqadir bir holatlar bor, unga bu narsa mumkin emas va bu yillar davomida cho'zildi va erkak yoki ayol endi o'ylab ko'radiki, bu ehtiyojini boshqa joydan qondirishni. Kim nopok yo'l bilan xiyonatga boradi? Nopok yo'l bilan xiyonatga boradigan insonni o'z tanasini, o'z yaxshi yomonga ajratadigan fikrlarini jilolay olmagan inson bu narsani boshqa joyda to'g'ri yo'l bilan emas, ya'ni nikoh yo'li, ochiq yo'l bilan, halol yo'l bilan emas, bu ya'ni nopok yo'l bilan erishadi. Ya'ni betdagi sabab tana ehtiyoji qondirilmaganda xiyonat bo'lishi. Agar boshqa joyda nikoh qilib, nikoh orqali erkak boshqa ayol topib uylanib olgan bo'lsa ham, ba'zan bu narsani, bu qadamni ayollar xiyonat deb baholashadi. Bu endi tortishuv uchun masala, sporni vapros deymiz. Ya'ni ayol uchun bu xiyonat, ya'ni men kasalligimdan foydalanib, u boshqa ayolni topib oldi. Erkak uchun esa bu xiyonat emas, ya'ni meni boshqa ilojim yo'qligi deyishi mumkin. Yoki uzoq yillar davomida farzand bo'la olmaslik erkakni boshqa joyda o'zini sinab ko'rishi va boshqa joyda farzandli bo'lib ko'rishini ham ayol xiyonat deb o'ylashi mumkin, erkak buni oddiy holat deb o'ylashi mumkin. Ya'ni sababini tushuntirdim. Birinchi sababi fiziologik sabab. Ya'ni uni ota bo'lishiga, jinsiy ehtiyojini qondirishiga iloj yo'qligidan boshqa partnyor topishi. Ikkinchi katta sabab bu psixologik sabablar. Ya'ni psixologik sabablar har xil bo'lishi mumkin. Umuman olganda, agar biz erkak va ayolni hayotdagi munosabatlarini bir tahlil qilib chiqadigan bo'lsak, biz ikkinchi sababni, ya'ni psixologik sabab qayerdan paydo bo'lishini yorqinroq dalillar bilan ochib berishimiz mumkin.
Patronizm ikinci kısmı gibi otamız. Bunda men psikolojik omillar, xiyonatga boshlovchi psikolojik omillar qayerdan keladigan savolga javob beraman. Xiyonatgacha bo'lgan yo'l nimalardan iborat? Xiyonatgacha bo'lgan yo'l er va xotinni topishishidan, ularni o'rtasidagi munosabatdan va o'sha o'rtadagi munosabatdagi qoniqmasliklardan iborat. To'g'rimi? Ya'ni er va xotin bir-birini tanishar ekan 5ta etapni hayot davomida bosib o'tadi. Birinchi, idealizatsiya etapi, ya'ni er va xotin bir-biriga qaraganda sevgi va muhabbat bir butun ko'radi, hali detallarni ko'rmaydi. Yuzi, ko'zi, yurishi, aqli, ovozi bir-biriga yoqadi. Hali xatti-harakatlari ko'ringani yo'q. Faqatgina tashqi olam. Idealizatsiya etapi 1 yil 8 oydan 3 yilgacha davom etishi mumkin. Bir-birini hali sevib, ashaddiy ayblarini yashirib, ayblarini ko'rmasdan va bu paytda bola tug'ilib oladi endi. Bola tug'ilib olgandan keyin detalizatsiya etapi boshlanadi. Detalizatsiya etapida meni yerim aytgan gapida turmaskanmi? Meni xotinim soat 9-10 gacha uxlamaydigan, nima deydi, uyg'onmaydigan xarakteri bor ekan-ku. Meni xotinim ovqat pishirishni bilmaskanmi? Meni erim zo'r deb o'zini maqtardi, meni urib yuboradigan ekan-ku degan etap boshlanadi. Ko'ngil qolish etapidan keyin qoniqmaslikni bir-biridan inson qoniqmasligini aytish etapi bo'ladi. Ya'ni men sendan qoniqmayapman. Bu janjal etapi, tortishuv etapi. Shunaqa ekansan-ku. Mana bunaqa ekansan-ku. Ayblov etapi. Janjal etapi. Ketib qolish, qochib qolish, urib qolish, maqsad yo'qolgan. Endi mana shu etap, ya'ni bir-birinidan qoniqmaslik, ko'ngil qolish etapini eng baland nuqtasi 6-8 yillar atrofida bo'lib, eng baland nuqtasini qayerdan bilasiz? Eng kuchli nafrat etap. Bir-birini nafrat ko'rmasam ham mayli. Bitta uje ana rashk o'tib ketdi endi. Ana rashk qilardi-yu avval. Xotinim gaplashib qo'ymasin, erim gaplashib qo'ymasin, telefonda nima bor? Bu etap o'tib ketgan endi. Nafrat etapi. Nafrat etapi xiyonatni eng o'zining ichiga jamlagan etap. Undan keyingi etapi, agar mana shu yerdan o'tvasa er-xotin, undan keyingi etapi peregavor etapi, ya'ni bir-biri bilan nima deydi, kelishish. Endi kechirasiz, o'zingizga kirib qolman endi, boshqasini topgandan foyda yo'q deb o'ylab ko'radi xotin va erim o'ylab ko'radi. Endi yana boshqa bittasini 40 yoshimda tug'dirganimdan nima bo'ladi endi, ke mana shu 10 da tursa ham endi 3 ta bolani aytga tug'ib qo'ydi endi degan kelishuv etapi. Kelishuv etapi juda ko'p yillar cho'zilishi mumkin, kelisha olmay cho'zilishi mumkin. Bu joyda kim general bo'ladi, kim mas'uliyatni bo'yniga olsa? Xotin bo'yniga olsa yetmasa ham yetkishga harakat qiladi, erlalalalala qilib yuradi. Er bo'yniga olsa xotinni o'rniga ham o'zi bolalarni tarbiyalab, o'zi o'rgatib, o'zi pul topib, hali nona xotinim deb hali paxmoq qizni nimasini baxtli bersin bo'lganday bo'lib, ya'ni ikkalasi bir-birini ayblarini yopadigan etap, peregavor etap. Bir kuni aybini yopadi, ikkinchi kuni urushib qoladi. Uchinchi kuni ko'ngli qolib ketadi, to'rtinchi kuni befarq bo'lib qoladi. Bu etap uzoq davom etadi bu ham. 17-21 yilida nuqta qo'yiladigan payt, ya'ni krizis bo'ladi. Qanaqa krizis bo'ladi? Endi bolalar yerga berish kerak. Suv ichib tush kerak. Endi xohlasanmi, xohlamasan bir-biriga kulib qarash kerak. 17-21 yildagi krizis 6-8 yildan farqli
6-8 yılda krizis 3 ay, kupa bilen 5 ay devam etse, 17-21 yılda krizis yıllar devam etdi. 1 yıl, 2 yıl devam etişi mümkün. Ve ondan keyin vzaimatnashenie, yani ellikka borib qoldi, endi shu bilan kelishni o'rgandi, ursa qochishni o'rgandi yoki urmay qoldi uje, yoki pul ham kerak bo'lmay qoldi, endi bolalarni katta pul so'ragan paytlar o'tib ketdi, o'zi pul topishni o'rgandi yoki va hokazo. Mana shu joyda endi xiyonat qaysi pallada nimaga bo'ladi? Birinchi etapda o'sha idealizatsiya etapida İkide yaş bir-birini kalbiga kirgizadi. Yani hissiyot paydo bo'ladi. Asalim, shakarim, ali semiz bo'lsa bombaroqim babi yaxshi ko'radi. Ozg'in bo'lsa bo'y balandim babi yaxshi ko'radi. Undan keyin detalizatsiya etapida ko'ngil qolish etapida endi hissiyotlar etapi hali jinsiy munosabatlar farzand talab qilishi uchun bu yerda mahsulot, ya'ni birdaniga beremini bo'lib qoldi, xotin o'sha bilan chalg'idi, er o'sha bilan chalg'idi. Chalg'igan paytda mana shu joyda nima deydi, farzandlar paydo bo'lguncha bir 10 yillar mobaynida hissiyot kamayib ketadi. Hissiyot kamayib ketadi. Endi ko'p hissiyot bolaga bo'lib qoladi. Va uchinchi ehtiyoj endi orzular. Ya'ni mana shu birlikda uchta birlikni esingizda olib qoling, ya'ni qalbiga kirgizadi, tanasiga nima qiladi, tanasini inob qiladi va uchinchi orzulariga kirgizadi. Uchta bir-biri bilan birlashish. Qalblar birlashishi, tanalar birlashishi, orzular birlashishi. Birinchi etap qalb birlashadi. Ana tana bilan orzular uncha muhim emas, chunki pul, boshqa narsa hozir uncha kerak emas birinchi etapda. Bular bir-birini voho juda yaxshi ko'rishadi. Ikkinchi etapda asosiy o'ringa o'tadi o'sha tanalar birlashishi, chunki bu yerda farzand ko'riladigan yillar. Bu o'sha nikohni 1-chi yildan boshlab 10-chi yilgacha, ba'zan 17-chi yilgacha ham bo'lishi mumkin. Shuning orasida perirovlar bilan bo'lishi mumkin. Va 3-chi endi 1-chi o'ringa chiqqan narsa 3-chi etapda. Bu orzular, ya'ni bu yerda 45 yosh, 42 yosh, 39 yoshda orzular 1-chi o'ringa chiqadi. Ya'ni hozir bajarib qolish kerak, uyni tugallash kerak, mashina olish kerak, bolasi o'qishga kirib, uni ham xarajatini qilish kerak. Mana shu joyda 3-chi etapda orzular 1-chi etapga chiqqanida, 1-chi planga orzular chiqqanida, maqsadlar, orzular, muammolar, pulga bog'liq muammolar 1-chi nimaga planga chiqqanda hissiyot yo'qolib ketadi. Muammo bor, hissiyot yo'q. Asalim shakarim deguchi yo'q, faqat so'raydigan xotin bor. Baqiradigan xotin bor. So'raydigan bola bor. So'raydigan nima deydi? Jamiyat bor, sovchi bor, boshqa bor. Mana endi mana shu 3-chi etapda zrelый возрастда 32-45 yoshdagi xiyonat bo'ladi. 32-45 yoshdagi xiyonat muammolarni yechishdan uzoqlashib hissiyot paydo qilish uchun boshqa joydan hissiyot, ya'ni idealizatsiya boshqa joyda. Boshqa ayol sen zo'rsan degani ko'proq yoqadi, sen hozir hech narsaga erishmayapsan, orzularingni yecholmayapsan degan xotindan ko'ra. Ayol ham mana shu joyda 3-chi etapda meni erim qilib bermadi, meni erim eplomadi, boshqa eplaydigan bormikin degan xayoliy nima deydi, dunyosidagi xiyonati haqiqiy xiyonatga aylanib ketishi mumkin. Mana 3-chi etapni men sizlarga tushuntirib berdimki, 1-chi etapda xiyonat bo'lmasligining sababi hissiyotlar bir-biri bilan bog'langanda bularga faqat hissiyot kerak bo'ladi, shuning uchun bularda xiyonat bo'lmaydi. Endi zermisapa, shu 1-chi etapda ham xiyonat bo'lishi mumkinmi? Ya'ni er va xotin
o'sha yaxshi ko'rib qolganda, yaxshi ko'rmay qolganda xiyonat bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda qanaqa bo'ladi? Hissiyotlari bilan birlashmasdan turib, er-xotin bo'lgan. Hech narsa yo'q o'rtada. Yaxshi ko'rmaydi, nimagadir qalbi nima deydi, jo'sh urmaydi. Ha, yaxshi bu odamlarni, bu qiz ekan, ha, yaxshi odamlarni o'g'li ekan deb uylangan va ularda hissiyot bo'lmaganligi uchun ham bitta birinchi etapda xiyonat bo'lishi mumkin. Endi tanani aytib o'tdik, tanadan o'sha tana ehtiyojlari qondirilmaganda, undan keyinda qondirilmaganda, ya'ni xotinidan o'sha tana ehtiyojlari qonmayapti, qog'ini yuyapti, senga kerakmi, senga kerakmi, menga kerak emas, menga kerakmi, senga kerak emas. Mana shu joyda tana ehtiyoji qondirilmaganidan xiyonat bo'lishi mumkin. Yana qanaqa xiyonatlar bo'lishi mumkin? Psixologik yondashuvda. Nafratdan, o'ch olishdan, kechirolmaslikdan, dushmanlashishdan ham xiyonatlar bo'lishi mumkin. Bu haqda alohida 3-chi qismda aytib beraman. Xiyonatni psixologik aspektlari, ya'ni xiyonatga olib boradigan yo'l nimalardan iborat? Uni psixologiyasi qanday? Qaysi psixologik momentlar xiyonatga chorlaydi? Ma'lumki, inson o'sha yuqorida aytib o'tdikki, ehtiyojlari qondirilmaganda dedik, xiyonat paydo bo'lishi mumkin dedik. Shu joyda psixologik ehtiyoj qondirilmaganda, insonning qanaqa psixologik ehtiyoji bor? Inson boshqa bir insonga ishonishi kerak. Mana shu ishonch yo'qolganida bu ishonch yo'qolishi nimalarga bog'liq? Erkalanish va erkalashga mehrga ehtiyoj bo'ladi er va xotinda. Nimaga erkala olmaydi? Nimaga erkalana olmaydi? Chunki ishonch yo'q o'rtada. Nimagadir shu erga ishonmay qo'ygan, ko'ngli qop ketgan. Og'ir vaziyatda oldini olmagan, og'ir vaziyatda uni tushunmagan. Men senga kerakman, sen menga keraksan. Men sen haqingda qayg'uraman. Men seni ardoqlayman degan ichki bir tushunchalar yo'q. Bunda tashqi ko'rinishi qanaqa? Mehr, muloyimlik, himoya, xavfsizlik, qo'rqmaslik kabi tashqi ko'rinishlar yo'q. Ichki ko'rinishlar qanaqa? Men sen haqingda qayg'uraman degan gapni sezmaydi xotin eridan. Er ham xotindan sezmaydi. Любой payti deydi, men sirimni aytadigan, onasiga borib men haqimda aytadigan, menga ishonmaydigan, orqamdan ish qiladigan xotin bu deb o'ylaydi eri va yoki xotin o'ylaydiki, meni boshqa insonlardan ustun qo'ymaydi, menga ishonmaydi. Meni himoya qilish kerak bo'lgan payti, kasal bo'lgan paytim, kimlardir menga qattiq gapirgan payti meni tushunmaydi deydi va ularni tashqi ko'rinishidan yana bir narsani ko'rish mumkin. Ular bir-biri bilan erkalash va erkalanish degan narsa yo'qoladi. Qachon erkalash va erkalanish degan narsa bo'ladi? Qachonki bularda qalban yaqinlik, qalban bularni bir-biriga bo'lgan ishonchi qalbi bilan bo'lsa. Agar shu narsa yo'qoldimi, birinchi hissiyot yo'qoladi. Birinchi hissiyot yo'qolganligini belgisi bir-birlarga mehrli qarashlar, bir-birlarini ko'zi bilan tushunishlar, bir-birlarini rahim qilishlar yo'qolib boradi, qattiqlashib boradi bir-biriga, urvorish, qattiq gapirvorish, ichida qarg'ash, ichida tezroq uydan ketsin deyish kabi holatlar paydo bo'ladi. Yana bitta insonning ehtiyoji bor, o'zini chiroyli kelishgan his qilishi ehtiyoji bor. Ya'ni ayol ham, erkak ham o'zini tanasiga ishonchi paydo bo'lishi uchun uni eri yoki xotini qabul qilishi kerak ekan. Ya'ni seni qaddi-qomating menga yoqadi, qadaming shiddatli yoki nima deydi, shu tanangdagi
sani nima deydi, bo'ying, basting, oqing, oqliging, qoraliging menga yoqardi degan ishonchi bo'lish kerak ekan erda ham, xotinda ham. Agar shu ehtiyoj, shu talab qondirilmasa, inson o'zini nima deydi, yomon sezar ekan. Masalan, muncha ham san badbo'ysan, muncha ham san semizsan. Sani nima deydi, har bitta qiliqing menga yoqmaydi deydi. Qattan bilish mumkin buni er yoki xotin. Shu eriga qaraganda uni hali ovqat chaplatib yeyishi ham, ovozi ham yoqmay, haligi uzoqlashib ko'rgiz kelmay ketgan paytda bilingki, tana ham sizga yoqmaslikni boshladi. Chunki bir-biriga endi tana uzoqlashadi. Tana uzoqlashishining belgisi ularda mehrli nima deydi, silashlar yo'qolib ketadi. Hali kiyimini to'g'irlab qo'yish yoki nima deydi, remenini to'g'irlab qo'yish yoki ro'molini to'g'irlab qo'yish degan narsa yo'qolib ketadi. Betta uyat bo'lsa ham ayting, o'pish ham yo'qoladi. Jinsiy hayot saqlanishi mumkin, ammo romantik o'sha bo'lsalar hali nima yo'qolib ketadi betta. Ya'ni bular tanasini ham bir-biriga yoqimsiz his qilishni boshladi. Tanasini bir-biriga yoqimsiz his qilishni boshlashi avvalo psixologik muammodan boshlanadi. Ya'ni ular bir-birini tushunmasligidan, bir-birini bitta muammo bo'lgan paytda sen yomonsan, sen qilolmading, sen o'zing yomonsan, o'zing tozamassan, o'zing yaxshimassan degan ayblovlardan boshlanadi. Bu ayblovlar to'g'rimi yo'qmi? Albatta, bir kun sasib yotgan yuvilmagan idish erkak kishini yo'q nima deydi, jahlin chiqaradi. Albatta, oyligini olgandan keyin uyga ro'zg'orni o'rniga hali o'ziga kerak bo'lgan aroqnimi yoki tamakisinimi yoki kiyimini olib kelib olib uyga oddiy bir untugab qolganini bilmagan albatta xotinga ham ta'sir qiladi va ular bir-birini endi ayblashni boshlaydi. Kunni bilan idish yuvmaydigan xotinsan desa, sen uyda un yo'qligini so'ramaydigan erkaksan deydi. Endi bular mana shu nagruzkani, bir-biriga berilgan zarbani, zo'ravonlikni yengish uchun boshqa joydan erkak shirin so'z, xotin esa xayolan o'sha kinoning ichidan shirin so'z qidirishni boshlaydi. Mana xiyonatni boshlanishi. Endi yana bir joyda xiyonat bo'lishi mumkin. O'z boshpanasiga ega bo'lmagan paytda ham xiyonat bo'lishi mumkin. Ya'ni ular uzoq payt boshpanasi yashayaptida, boshpana olishga, uy olishiga, o'zini uyi bo'lishiga hech qanaqa nima imkon yo'q. O'sha paytda bir erkakni hayotida o'zini uyi bor bir ayol topilib qoladi-da, aytadi, "Men hamma narsam bor, faqatgina menga ishonchli, senga o'xshagan er kerak. Men shu uyimda birga yashasam degandim. Hayotim davomida senga o'xshagan yaxshi erkak topa olmagan edim," deydi. Shunda erkak haligi o'zi uy qila olmayotganligini hisobga olmaydi. U aytadi, "Ha, yaxshi odam bor ekan," deb xotindan voz kechadi. Yoki xotin eri uyqu ololmayapti, uzoq muddat bu kun sovib boryapti, bitta bola bor, ikkinchisini qilishga, ikkinchi farzandni tug'ishga hech qanaqa ichki xohishi, kuchi yo'q, chunki uy yo'q, nimagadir bular eplab keta olmayapti, xotin ham eplab keta olmayapti, er ham eplab keta olmayapti. Shunda xotin ham bekor yerga tegdim bunga. Ha, uyi bor, palonchi olmoqchi edi, xotin o'lib qopti, hali ham menga olmoqchi degan fikri buzilishi mumkin. Ya'ni o'sha uy yo'qligi va uyda yeb ichadigan ovqat yo'qligi ham xiyonatga qadam qo'yishga sabab bo'lishi mumkin. Aytaylik, uzoq muddat ovqatsiz qolib ketgan o'sha ayol kimgadir xiyonat yo'liga qadam qo'yaman deb o'ylamasdan boylanib qolib, kimidir puliga, mehriga, yordamiga mubtalo bo'lib, keyin esa o'sha xiyonatga duchor bo'lib qolishi mumkin. Bunaqa holatlarni
o'sha fiziologik, ya'ni yeb ichishi, o'zini boshpanasi yo'qligidan xiyonat bo'lib ketgan holatlar mana shu psixologiya kitobida yozilgan va hayotda ham bo'lar ekanki, ya'ni siz bu joyda shu sababni bilarkansiz o'zingizni va nima deydi, kelgusi hayotingizni o'ylab bir-biringiz bilan chiqishish, ya'ni yomon ko'rishmas, chiqishish kerakligini aytmoqchiman. Ya'ni bir kuni uzoq yo'lda ketayotganda shunaqa uzoq yo'lki ikki tarafda uy yo'q. Bir paytda uzoqda uylar ko'rinishi boshlandi. O'sha uylarga yetmasdan turib, nima deydi, Makka Johori ekilgan joyni ko'rib qoldim. Makka Johori ekilgan joyda bir chekkasida kapa, ya'ni loydan qilingan bir usti yengilgina yopilgan joyda bir er-xotin yashayotganini ko'rdim. Balkim ularni bir kattaroq uyi bordir, qattadir. Lekin meni ko'zimga shunaqa ular ko'rindiki, mehribon, bir-biriga shunaqa ham bir mehribon, ya'ni nimasi borligidan qat'iy nazar ularda oldidagi maqsadi borligini his qildim. Ya'ni boyagi men sizlarga yuqorida aytib o'tgan uch burchak qalb birligi, tana birligi va orzular birligi mujassamligini. Bolachasini ko'rsangiz, bitta yengilgina bir ishtonchada yurib yugurib kelayotganda onasi yugurib yo'lga chiqib bolani chekkaga oldi, otasi ham o'sha joyda farzandi bilan xotinini ichkariga kirib ketganligini ko'rdim. Ya'ni mana shu oilada balkim juda katta imkoniyat yo'qdir, balkim haqiqatdan uy yo'q, mana shu kapetda yashayotgan bo'lishi mumkin, men bilmayman, lekin bularda ana shu uchta birlik mujassamligini, qalb birligi, tana birligi va orzular birligi mujassamligini ko'rdim. Nima demoqchiman? Mana shu qalb birligi, tana birligi va orzular birligini bir keng dala, suv yo'q, quyosh, konditsioner yo'q joyda paydo qilgan o'shalar. Siz bilingki, nimaga paydo qila olmayapsiz, nimaga shakllantira olmayapsiz? Sababi sizda ko'proq talablar bor. Kattaroq talab bor. Ko'rmaysiz siz chakalakzorda nima deydi, suv kam bo'lgan joyda yaxshi ko'rishga. Ko'rmaysiz. Sizga konditsioner bo'lish kerak, yaxshi ko'rishingiz uchun. Sizga o'sha joydagi hali terlab, qop qora bo'lib, kapani ichida bir hali chang bo'lishi sizga yoqmaydi. Shuning uchun siz boshqa joydan, ya'ni bu xotiningiz tashab bo'lsa ham, uysiz bo'lsa ham, hali uy taklif qilgan boshqa xotinga ketishga kimdir rozi. Nimaga? Talabi boshqacha, yengilroq, yaxshiroq hayotda boshlaydi, xohlaydi kelasi ham. Shunda xiyonat bo'ladi. Keyingi xiyonatni sabab haqida keyingi qismda gapirib o'taman. Ya'ni farzand ko'rishga ehtiyoj, farzand ko'rolmaslik ehtiyoji ham yana nima deydi, kimningdir ismi bilan, gapi bilan xiyonat, kimningdir xohishi, istagi bilan bu ilojsizlik deb ataladi. Ya'ni inson farzand ko'rishga bo'lgan ehtiyoji qondirilmaganida u o'sha ehtiyojni boshqa joydan qondirishni oldiga maqsad qo'yadi. Maqsad anglangan, aniq maqsad bo'lmasligi mumkin. Bu ichki tug'yonlar, ichki hissiyotlar, ichki armonlar, ichki o'sha kamsitilganlik asosidagi maqsad bo'lishi mumkin. Nima degani anglangan maqsad va nima degani anglanmagan maqsad? Anglangan maqsad degani men farzandli bo'lish uchun mana shu qadamlarni qo'yaman deb oldiga bir qaror chiqarish, bu anglangan maqsad. Anglanmagan maqsad esa qanday qilib yetishni bilmayapti. Ichida armoni bor. Farzand ko'rishga juda katta ehtiyoji bor. Boshqa o'rtoqlari farzandli bo'ldi, bunda farzand yo'q. O'zidan qo'rquv bor. Ya'ni men erkak sifatida yoki ayol sifatida qandaydir bir
kasalman mı? Nimaga menda farzand bo'lmayapti degan ichki qo'rquv ham bor. Mana shu inson endi farzand bo'lishga bir yordam beradigan holatga tushib qolsa, ya'ni kimnidir yaxshi ko'rib qolsa, kimnidir farzand mana shu ayoldan yoki mana shu erkakdan farzandli bo'lishim mumkin degan mehri tug'ilsa, kimdir buni taklif etsa, anglamasdan turib o'sha qadamni qo'yib qo'yishi mumkin. Va buni xalqona tilda xiyonat deb ataymiz. Ya'ni boshqa joyda bolali bo'pti. Inson o'sha inson xotini qolib, xotinni ishontirib yurib, "Ha, farzandimiz bo'ladi. Seni yaxshi ko'raman. Chidagin. Men ham chidayapman" deb ishontirib yurib, boshqa joyda o'sha farzandlik bo'lib qopti degan holatlar paydo bo'ladi. Bu albatta erkak kishida ko'proq foizlarda, ayol kishida kamroq foizlarda bo'ladi degan nima deydi? Statistik ma'lumotlar bor, ammo bu insonlarni bir-biriga bo'lgan munosabati emas. O'ziga bo'lgan ishonchidan kelib chiqadi. Ya'ni o'ziga bo'lgan maqsadidan kelib chiqadi. Ya'ni inson o'ziga ishonchsiz bo'lsa, inson o'zini tezroq farzandli bo'lishga bo'lgan nima qilaman, qanaqa qadamlar qo'yaman, kutishga men necha oylar roziman, davolanishga men necha oylar roziman, nimaga davolanganimda farzand bo'lmayapti, men shu narsani tezroq hal qilay degan insonda ko'proq bo'ladi. Bu qaysi insonlar? Mana aytishingiz mumkin. Zebun soppa, men turmush o'rtog'im shu qadam qo'yadimi yo'qmi qatan bilay. Xalerik insonlar, ya'ni jizzaki, jahldor, tez qaror chiqaradigan insonlarda bu qadam tezroq va sabrli, vazmin, birovni gapini oxirigacha tinglay oladigan, bitta gapirib boshqalarni 10 ta gapini eshita oladigan insonlarda kamroq foizlarda uchraydi. Xalerik temperamentlar o'sha o'zini tekshirib ko'rishga, boshqa joyda farzand ko'rayinchi deyishga ko'proq moyil bo'lishadi va flegmatik, melanxolik temperamentlar ko'proq sabr bilan kuta olishadi. Endi ayollarchi, shu ayollarda ham xalerik temperamentlarda uchib qo'nish, ya'ni yo'q, men ketaman, yo'q, hali ham bola bo'lmadi, yo'q, men bu farzandli bo'lib ko'rmoqchiman degan qaror tezroq farzand bo'lishga undaydi va xalerik temperamentli ayol yashirib bu ishni qilishi qiyin, shuning uchun u yaxshi ajraydi degan statistika ma'lumotlari bor. Endi flegmatik ayol esa o'sha uzoq farzand bo'lishni kutadi, ajramasdan uzoq yuradi, ammo o'sha ichki tug'yoni boshqa joyda boshqa erkak bilan farzand ko'rishga nima deydi, birlashish holati bo'lganda u o'sha xiyonat yo'liga qadam qo'ymaslik uchun sekin-sekin yetib boradi. Endi yana bitta savolga javob berib o'tishni xohlardimki, Zebun soppa, o'sha kim o'sha xiyonatga ko'proq qadam qo'yadi, qayerdan bilsak bo'ladi? Qaysi insonlar xalerik bo'ladimi, flegmatik bo'ladimi? Lekin u insonlarda o'ziga ishonch kuchli bo'lsa, yaxshi u ajraydi, xiyonat qilmaydi. Agar o'ziga ishonchsizlik bo'lsa, ya'ni ishxonasida ham muammosi ko'p, boshlagan biznesida ham muammosi ko'p, o'zini ham ko'p ayblaydi, boshqalarni ham ayblaganlarni ko'tara olmaydi, hech uni kamsitganlarni eshita olmaydi, ular bilan urushib ketadi. Mana bu insonni voyaga yetmagan inson deb ataymiz. Voyaga yetmagan inson kutishi
kechirishi, to'g'ri qaror chiqarishni, shifokor xulosalaridan to'g'ri xulosa chiqarishni bilmaydi, eplay olmaydi. Va voyaga yetgan insonlar uni organizmida qanaqa kamchiliklar bo'lsa ham, uni farzandli bo'lishga bir qanchadir muammolari bo'lsa ham yengib, yechib o'taladi. Endi bu xiyonat qilmaydimi o'sha voyaga yetgan inson? U boshqa qaror chiqarishi mumkin. Yana bitta xotin olib yoki mana shu oiladan ketib, ayol bo'lsa boshqa oila qurib farzandli bo'lishi mumkin. Lekin buni aldash ustiga, xiyonat ustiga nima deydi? Nopoklik ustiga qurmaydi. Mana farq. Poklik ustiga quradigan insonlar voyaga yetgan insonlar va nopoklik inson nopoklikni tanlaydigan insonlar voyaga yetmagan, o'ziga ishonmagan, aldash bilan bo'lsa ham niyatiga yetib olishga harakat qiladigan insonlardir. Endi voyaga yetish uchun nima qilish kerak? Inson o'zi ham voyaga yetsa, turmushi o'rtog'i ham voyaga yetsa, qanday yaxshi bo'ladi? Buning uchun nima qilish kerak degan savolga shunaqa javobki, inson birdaniga voyaga yetib qolmaydi. Voyaga yetishi uchun, poklikka erishish uchun balkim o'sha nopok yo'llardan ham bu safar inson turmush o'rtog'ini yomon ko'rib qolishi asosida xiyonat paydo bo'lishi haqida gaplashamiz. Inson bir bilan turmush qurganida 5ta etap bosqichdan o'tadi. Birinchi idealizatsiya etapi, ya'ni bitta inson ikkinchi insonni butunlay bir butun ko'radi. Aybini ko'rmaydi, detallarini ko'rmaydi. Bu sevgi deyiladi, 1 yil 8 oydan 3,5 yilgacha davom etishi mumkin. Ikkinchisi detalizatsiya, detallarni ko'rish boshlaydi. Ya'ni ayblari chiqishi boshlaydi. Voy, xuday ko'tarkansan, voy, anaqa erta turmaskansan, voy, dazmol yaxshi qila olmaskansan, voy, pul topa olmaskansan. Uchinchi etap endi o'sha qoniqmasligini aytish etapi, janjal etapi, nafrat etapi, u baribir pul topa olmayapti, u baribir aytganini qilmayapti. Va undan keyingi etap pirigavor etapi, sulh tuzish, kelisha olish etapi va undan keyingisi agar kelisha olsa, bular kelisha olsa bular, undan keyingi etapi qayta ko'rib chiqish munosabatlarida. Endi bundan pul so'rovchisi foydasi yo'q, o'zim harakat qilishim kerak. Bundan hali uyda tozalashdi, xat so'rovgan foydasi yo'q. O'zi tozalashni bilmaydigan xotin chiqdi, endi uyga uy tozalaydigan chaqirishim kerak. Mana shu etaplar va qayta o'sha munosabat shakllantirish etapi nafratdan keyin paydo bo'ladi. Nafratdan keyingi etapda o'sha qayta kelishish etapidan endi boshqatdan er-xotin sifatida bir-birini kamchiliklarini bilib turib, bundan buni kutmayman, bundan buni kutmayman, bori bilan shartlashamiz degan etap, mana shu etap insonlarda vazminlik, tinchlanish, bir-biridan yaxshi taraflarini topa olish etapi. Bu endi uzoq davom etadi. Bir 29 yil desam, balki 35 yildir, o'sha qayta ko'rib chiqish etaplari o'sha qiraga borib qolib qoladi. 16 yilda bo'lishi mumkin, kimdadir erta bir-birini tushunib olishi mumkin. 16 yilda bir xillarda 30 yilga borsa ham urushib yurgan er-xotinlarni bilamiz, nafratlanib yurgan er-xotinlarni bilamiz. Nafratlanib qarigan o'sha endi ular er-xotin emas, kampirchonlarni bilamiz. Nima qilish kerak? Qatta xiyonat bo'ladi. Xiyonat nafrat etapida ko'p bo'ladi. Mana shu 6-8 yildan boshlab o'sha nafrat etapida xiyonat bo'lishi mumkin. Yomon ko'rib qolish etapida. Juda qattiq ezish
psixologik ezish, pulsizlikdan, ataylabdan ezish, ataylabdan sama aytganimdek bo'lgin deyish, ataylabdan nima deydi, kasal bo'lganda tashab qo'yish, kasal bo'lganda uloqtirish, o'sha orqali nima deydi, jazolab qo'yish, alamini olish, nima deydi, boshqalarga aybini oshkor qilib ustidan kulish, ota-onasini chaqirib aytish, qaynota-qaynotasiga o'sha o'g'illarini yomon taraflarini fosh qilish, ochib tashlash, kamsitish, dushmanlashish, qisqasi gapirganda mana shu etapda xiyonat bo'ladi. Xiyonat nima deydi, ko'rsatilib yoki ko'rsatilmasdan qilinishi mumkin. Ikki xil xiyonat bor, ya'ni ko'rsatilgan va ko'rsatilmagan. Ko'rsatilgan xiyonatlar men xohlamagandim ko'rsatishdi degani bilan ataylab ko'rsatiladi. Ya'ni bu ham yana og'riq berish uchun qilinadi. Ko'rsatilmagan xiyonatlar o'sha og'riq bermasa ham o'zidan kelib chiqib o'ch oladi go'yo. Kim bu ishni qiladi? Kim o'sha keta olmasa, ajrab ketishga iloj yo'q, yo'q ajrashni xohlamayman deydi. Ajramayman ham deydi, lekin men seni ko'rsatib qo'yaman deydi. Bu juda ham og'ir dushmanlashish turiga kiradi. Bu darajaga yetkazmaslikni erga ham, xotinga ham taklif qilaman. Shu darajaga yetkazmaslikni erga ham, xotinga ham taklif qilaman. Bir-birlari bilan munosabatga kirishganda bir-birini dan shunchalik darajada dushmanlashib, hali yakson qilish darajasida dushmanlashmaslikka va nafratga bormaslikka taklif qilaman er-xotinlarda, chunki bu yo'lga kirdimi qaytish yo'q. Bu nafratga kirdimi qaytish yo'q. Bu nafrat darajasiga bordimi, isyon ko'tardimi qaytish yo'q. Xotinda ham qaytish yo'q, erkakda ham qaytish yo'q. Nima deydi, o'sha uyatda ham yig'ishtirib qo'yiladi, o'rtadagi oriyatda ham yig'ishtirib qo'yiladi, farzandlarni ertaga obro'yini ham yig'ishtirib qo'yiladi, ota-ona obro'yini ham yig'ishtirib qo'yiladi. Faqat bitta narsa: men yengib chiqaman, men shu nafratimdan qutulaman, nafratimni sani menga bergan azobingdan o'ch olishni men ko'rsatib qo'yaman degan yo'l bu yo'l. Bu judayam opasni deydi, ya'ni xavfli yo'l. Shuning uchun hurmatli erkaklar, o'z ayollaringizni hali xato va kamchiliklarini topganingizda, balkim sizni pulingizni bilmasdan birovga berib qo'ygandir, shunaqa konsultatsiyalar qilganman, men erim pulini o'sha bir marta aylantirib olish uchun akamga beruvdim, ukamga beruvdim, qo'shnimga beruvdim, ololmay qoldim, erimni bu bir yil ishlagan puli edi, aytsam to'g'ri tushunmaydi, so'rasa yo'qotib qo'ydim dedi, meni urdi, men ahmoqlik qildim, shu urganda ham 3 yildan beri uryapti. Bir kun emas, bir kun to'yib ketdim. Bir kun emas, bir kun o'sha shu ish bo'ldi, bo'ldi endi. Men senga shu pul top bera olmasam, nima qilay? Yo, baribir top ber. Men boshqa yo'l bilan topishdi, yo'lni qildim degan gaplarni ham eshitganman. Ya'ni nima bo'lishdan qat'iy nazar, nafratni dushmanlashish darajasiga obormasligingiz kerakki, hurmatli ayol siz, hurmatli erkak siz. Ya'ni hurmatli ayol, agar dushmanlashishni shu darajasiga yetkizsangiz, ya'ni erkakni har kuni tayziq ostiga, sen yuryapsan, sen gaplashyapsan, sen yomonsan, sen pul topolmaydigansan, o'z nimaga ham tegdim, o'zi farzand ham tug'dira olmayapsan yoki bir narsa degan darajaga yetkizsangiz, erkak ajrashdan ko'ra xiyonat qilishni ustun ko'radi. Nimaga? Ajrash sizga shunchalik katta zarba bermasligi mumkin, xiyonat sizga katta zarba beradi. Ya'ni o'ch olib, keyin ajraladi. Ya'ni xiyonat qilib, o'sha boshqa joyda sendan zo'rog'i bor, sendan yaxshirog'ini topdim deb ajrashish
sizdan ko'proq o'ch olishni nima deydi? Kuch beradi. Bu narsaga kim olib keladi? Albatta, erkak ham, ayol ham bilib yoki bilmasdan shu darajaga keldimi? Buni oxiri mana shunaqa dushmanlashish bilan. Dushmanlik shunaqa narsaki qochib qutula olmaydi. Balkim uzoqlashar, balkim qochib ketar, chet elga ketib qolar, lekin uni ta'qib qilgan o'sha o'chdan qutula olmaydi erkak ham, ayol ham. Shuning uchun bu darajaga yetkazmaslik bitta yo'l. Yetib bo'lgandan keyin boshqa yo'l yo'q. Xiyonatni kechirsa ham shu nafratdan, o'sha zarbadan qutula olmaydi. Bu oxiri kasallik bilan, o'shani o'sha zarbadan yana qaytadan oyoqqa tura olmaslik bilan tugashi mumkin. Shuning uchun hozir xiyonatni sabablarini aytayotganimda mana shu nafrat erni erdan nafratlanish, xotindan nafratlanish darajasiga yetmaslikni taklif qilaman. Chunki shu darajaga yetdimi? Endi orqaga yo'l yo'q. Nafrat o'zini orqasidan yetaklaydi. Xiyonat tarafi yetaklaydi. O'ch olish taraf, oriyatsizlik, nopoklikdan qo'rqmaslik taraf yetaklaydi. Ya'ni insonni xiyonat qilishiga olib boruvchi sabablar haqida gaplashayotgandik. Bugun yana bitta sababi turmush o'rtog'iga buyumdek munosabatda bo'lish oqibatda paydo bo'lgan xiyonat haqida gaplashamiz. Hech qaysi inson o'zini bir buyumdek ko'rishini, bir birovni shaxsiy mulki bo'lishini, bir jihoz, bir aniyada turgan javon, aniyada turgan bir choynik yoki bir uzru bir pollatda kabi ko'rishni hech kim xohlamaydi. Ammo o'shanday munosabat qiladigan odamlar bor ekan. Ya'ni o'z turmush o'rtog'iga buyumdek qaraydigan bir oilalar, turmush o'rtoqlar bor ekan. Mana o'shalar turmush o'rtog'ini bir shaxs sifatida, o'zini shaxsiy fikri bor, o'zini orzusi bor, u ham hayotda bir narsani istaydigan, u ham hayotda bir inson sifatida bir narsaga erishadigan qo'llab-quvvatlash, mehrga muhtoj inson sifatida ko'rishmaydi. Bir mulk sifatida ko'rishadi. Masalan, pulingizni istasangiz ishlatasiz, istasangiz bankka qo'yasiz, istasangiz birovga qarzga berib yuborishingiz mumkin. Endi turmush o'rtoq xotinini, masalan, erkak xotinini shunday ko'rsachi. Masalan, sen bugun bor, anitga borib yasha, undan keyin beqib kelib yasha. Undan keyin sen menikimassan, asosiy qiladigan ishing yo onamga yoki yana kimlarga dur qarash, undan keyin men senga erlik qilaman deydigan oilalar ham bor. Yoki erkak erga nisbatan ham buyum sifatida qaraydigan ayollar bor. Siz meni hamyonim, meni xarajatlarimni ko'tarib beradigan bir banksiz deb qarash ham masalan kelib chiqib qolyapti ba'zi paytda. Inson turmush o'rtog'ini o'z orzusi, istagi, maqsadi, munosabatini bildirsa, xafa bo'lib, masalan, qarshi boradi bunday insonlarda. Masalan, meni fikrim seni fikring deydi. Meni fikrimcha fikrlar deydi. Undan keyin meni orzuing seni orzuing deydi. Meni qarorim seni qaroring deydi. Meni qarorimga bo'ysunishing seni hayotingning mazmuni deydi. Savol tug'iladi. Turmush o'rtog'ini buyumdek ko'rsa, o'sha suhbatdan qochadigan, farzand ko'rishni ko'rishdan nima deydi, qochadigan yoki uy ro'zg'or qilishdan qochadigan insonlar bu buyumdek ko'rgan insonini nimaga unday ushlab turadi degan savol boshqalarni qiziqtirayotgan bo'lsa kerak. Albatta, shu
turmush o'rtog'ini buyumdek ko'radigan insonlar uning mehnati yoki qorovulligi yoki o'sha kimgadir oila a'zolariga kerakligi sifatida ushlab turgan bo'lishi mumkin. Yoki masalan farzandlari ham bo'lishi mumkin, shu oilada ona sifatida ham xotin sifatida bo'lishi mumkin, ammo u buyumdek, ya'ni uni o'rni, uni ehtiyoji, uni hayotdagi bir narsaga erishishi boshqalarga kerak bo'lmaydi. Shunda mana shu inson boshqa yo'l topolmaganda hayotda yengib chiqib ketish uchun balkim sizga yoqmagan nopok xiyonat deb atalgan yo'lgarlarga kirish ehtimoli yo'q emas. Yoki erkak ham o'zini buyumdek ko'rganida shunaqa holatlar bo'lganki, masalan, u ichki o'z sifatida yoki bir ota-onasi yo'q inson sifatida bo'lib, boshqa bir oila bilan majburan turmush qurgan va uni baribir ham buyum sifatida ko'rsatdi. U inson ham oyoqqa turgandan keyin yoki bir qo'ldan bir narsa kelsa yoki kelmasa ham boshqa o'zini shaxsiyatini nima deydi, hurmat qiladiganlar orasiga ketib qolishdi istar ekan. Nima bo'lganida ham sizning yaqinlaringiz, sizning bilgan insonlaringiz ichida bu holat bo'lsa, bilingki, shu buyumdek ko'rilgan, o'zini buyumdek his qilgan, boshqalar bunga buyumdek inson emas, bir buyumdek qaragan odamlarga on-son emasligini ich-ichingizdan his qilishingizni xohlar edim. Mana shu sababni bugun sizlarga aytib o'tmoqchi edim va yaqiningizga inson sifatida qarashingizni, turmush o'rtog'ingizga inson sifatida qarashingizni, uning ham orzulari, uning ham hayotdagi o'z o'rni, fikri, istak-xohishi borligini inobatga olib, birlashib, hurmat qilishingizni bir ibodat, bu ham bir ibodat, bu ham bir yaxshilik sifatida tushunib yetishingizni xohlardim. Bugun alkogolga ruju qo'yish oqibatida xiyonat paydo bo'lishi mavzusiga qaratilgan. Umuman olganda alkogolizm bu kasallik. Alkogolizm o'sha irodani yo'qolish kasalligi. Ya'ni iroda markazi alkogol ichimligi bilan bloklanganida, ya'ni uni irodasi yo'qolganida u odam kayf qiladi. Alkogolizm bu og'ir kasallik. Alkogolizm qaysidir ma'noda ko'p foiz holatlarda davosiz kasallik. Ya'ni irodani shakllantirish bu ma'naviy tizimni, ya'ni ichki kuchni, ichki o'sha yaxshi yomonni ajratishni paydo qilsagina tuzaladigan kasallikdir. Ammo alkogolizm kasalligiga uchragan insonlarda qayta irodani shakllanishi, qayta o'zini o'ylab olish, o'zini yig'ishtirib olishda xalqona tilda aytganda juda ham og'ir. Bu insonlarni davolaymiz. Bu insonlarni psixoterapevt davolaydi, narkolog davolaydi. Bu insonlarni qaysidir ma'noda o'sha butun jigar sistemasi, miyasidagi qon tomirlar, hammasida yurak sistemasi, hammasida o'zgarish bo'ladi. Ayniqsa ruhiy og'ishlar paydo bo'ladi. Kasallikni shifokorlar davolashi kerak. Alkogolizmni eng yomon xususiyati shundaki, insonning irodasi to'liq sindiriladi. Inson o'z turmush o'rtog'ini xatti-harakatini o'zgacha talqin qilib, masalan, u menga xiyonat qilyapti degan gallyutsinatsiya, ko'zga ko'rish, ko'zga shunaqa qilib xuddi turmush o'rtog'i xiyonat qilayotgandek ko'rishi yoki ko'chada mening turmush o'rtog'im xiyonat qilganligini odamlar gapirib yuribdi deyish yoki shu haqda men tush ko'rdim, shu haqda menga aytib ketishdi kabi
munosabatlar ham bu alkogolizmni og'irlashganidan dalolat beradi. Yana bir munosabat shuki, alkogolizm kasallida inson o'zini to'liq masalan alkogolizmga berilib, ya'ni alkogol ichishga, aroq ichishga yoki narkotik iste'mol qilishga berilib, turmush o'rtog'idan to'liq befarq bo'lib qolishi ham mumkin. Ya'ni nima qilsang qilaver, meni tinch qo'y degan o'z dunyosiga, o'z afyun dunyosiga, kasallik dunyosiga, aroq dunyosiga kirib olib, na farzand, na xotinni nima qilayotganligi, na oilani o'sha ro'zg'orni qori degandek oziq-ovqat bilan ta'minlash, uyni kelajagi, bolalarning kelajagi haqida o'ylash hammasidan voz kechadi bu inson. Uning fikrlashi go'yoki manqurtlarga aylanadi. Ya'ni bir yaxshilik haqida fikrlamaydi o inson. Faqatgina aroq topish, ichish, aroq topish, o'sham bilan kayf qilish bu insonning insonligi yo'qoladi. Mana shunda bu holatdan to'yib ketgan, ajrab chiqib keta olmagan, o'sha boshpanasi yo'q, biroriga joyi yo'q inson, ya'ni uning xotini bo'lishi mumkin, yo'l topa olmaydi. Ba'zan shuning oqibatida ham boshqa hayot topish ma'nosida boshqa insonga ro'baro bo'lib qolishi mumkin. Albatta, boshida hayotini chiganliklarini yechish uchun go'yoki sevib qoldim deb, go'yoki ajrab senga tegaman deb qadam qo'yishi mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham bu qadamni otib xiyonat deyiladi. O'zi tarafidan yoki bilib qolgan qarindosh-urug'i yoki o'rtoqlar tarafidan hech qanaqa oqlanmaydi. Baribir xiyonat deb atalaveradi. Va o'sha turmush o'rtog'i alkogol kasalligiga duchor bo'lgan turmush o'rtog'i yo ikkita yo'lni birini tanlaydi. Bittasi kasallik yo'li, ya'ni turmush o'rtog'ida bo'lmasa ham xiyonat bor deb talqin qilish, ikkinchisi esa o'sha befarqlik yo'li. Yana o'zi o'sha alkogolizmga chalingan insonni o'zi ham xiyonat qilishi mumkinmi? Bo'ladi bunaqasi. Ya'ni u o'zi bilan birgalikda kayf qilib, birgalikda aroq ichib, birgalikda afyunga kirib ketgan insonlarni o'ziga o'sha sevgi obyekti, yana oila qurmoqchi bo'lgan bir obyekt deb ko'rishi mumkin. Ya'ni oilasi bor, lekin boshqa joyda ichuvchi ayol topgan. Oilasi bibinoydek bola chaqasi bor, lekin boshqa joyda o'sha birgalikda aroq ichadigan bilan topgan va bu ham o'z nomi bilan xiyonat bo'lib shu qadamlar qo'ygan ham bo'lishi mumkin. Bunday xiyonat turida nimani taklif etamiz, nimani tavsiya etamiz? Albatta, 100% bu kasallik va kasallik bilan shifokorlar ishlashi kerak. Kasallik davolanadimi yo'qmi? Nima bo'lgan taqdirda ham erta etaplarda tezroq shifokorga borish kerak. Keyingi etaplarda gallyutsinatsiyalar boshlansa, xiyonat qilganimni sezyapman, ko'rib qoldim, kechasi ko'zimga ko'rindi holatlari sezilsa, davolash kerak. Psixiatr va psixoterapevtlar, narkologlar birlashib davolashini taklif etamiz. Bu oilaga juda qiyin. Juda qiyin. Bu ayolga juda qiyin. Bu farzandlarga juda qiyin. Ayniqsa ularning xalq orasida, yaqinlari orasidagi obro'larini sinishi, yo'q xiyonatni bor deb talqin qilish, hammaga uyalmasdan aytib yurish o'sha alkogolizm kasalligi uchragan insonlarga xos. Yaqinlariga, shu alkogolizm kasalligiga uchraganlar yaqinlariga
yor do'st birodarlariga nima demoqchimanki, uning og'zidan chiqayotgan bu gaplarni shu oilasidagi bokira bir farzandlarini sindirmaslik uchun, ayolini sindirmaslik uchun jamiyat ularni bir to'g'ri tushunishi kerak demoqchiman. Albatta, ayolga ham, farzandlarga ham, shu alkogolizm kasalligiga uchragan insonga ham shifokor yordami kerak. Shifokor davolaydi bu yerda. Shuning uchun alkogolizm kasalligi, ayniqsa ayollar alkogolizm kasalligi ham bedavo, oxiri juda ham katta miya o'zgarishlari bilan, ruhiy siljishlar bilan yakunlanadigan holat. Bu bir ofat, bir kelgan baxtsizlik. Bu bilan kurashishning yagona yo'li o'sha psixiatrlar, psixologlar va narkologlar birga ishlashi kerak bo'lgan holat deb aytib o'tmoqchiman. Rahmat. Ya'ni xiyonatga sabab bo'luvchi omillardan biri boshqa insonni sevib qolish, masalan, ayoli yoki erining iltimosi bilan boshqa turmush o'rtoq tanlash hamda o'sha jinsiy hayotni yo'qligi asos bo'lib boshqa xiyonat yo'liga qadam qo'yish, masalan, o'ch olish hamda o'ziga ishonch paydo qilish uchun xiyonat yo'liga kirish kabi mavzularni bir varakayiga ko'rib chiqamiz. Endi insonni o'sha jinsiy hayotdagi nima uchun kerakligini o'zlaring bilasizlar. Ya'ni farzand kerak, ya'ni sog'lik uchun organizmda ayollik gormonlari, erkaklik gormonlari bo'lishi kerak. Shuni yo'qligi ham boshqa joydan tanani qondirishga ehtiyoj sezishi oqibatida xiyonat bo'lishi mumkin ekan. Ayniqsa ba'zan ayollar aytadiki, oylar davomida men bu talabni qilmayman deydi va mana shuni asosida ham o'z ehtiyojini qondirmoqchi bo'lgan turmush o'rtoq boshqa joydan tana ehtiyojini, jinsiy hayotga bo'lgan ehtiyojini qondirishi xiyonatga sabab bo'lishi mumkin. Keyin esa o'sha oqlab bo'lmaydigan, orqaga qaytarib bo'lmaydigan ketma-ketliklar paydo bo'ladi. Bu janjal, bu urush, bu ajrim, bu xiyonat oqibatidagi zarbalar ketma-ketligi ulanib ketadi. Shuning uchun xulosa chiqarib, o'sha nima uchun er-xotin bo'ladi o'zi degan savolga xulosa chiqarib, er va xotin o'z vazifalarini, o'z haqlarini bir-biriga taqdim etish kerak deyishadi psixologlar. Endi ba'zan erkak boshqa ayolni sevib qoldi yoki o'sha kinoda, shurik kinosida bordi-yu, hali men sevib qoldim deb kelganda eri xotiniga kim sevib qolding degan bir hazilakam joy bor. Lekin bu hazil emas. Ya'ni kimdir o'sha boshqa ayolni sevdim deb ham oilasidan voz kechishi yoki voz kechmasa xufiyona harakatlar qilishi mumkin va xufiyona harakatlarni otini siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, oqlaysizmi o'sha insonni xatti-harakatni oqlamaysizmi, buni xiyonat deb aytamiz. Umuman olganda ba'zan iltimos, bir-biridan iltimos qilishi ham hayotda mavjud ekan. Ya'ni uzoq payt kasal bo'lishi oqibatida mendan voz kechgan, boshqaga turmushga chiqqan yoki mendan voz kechgan boshqa xotin olgan degan nima deydi, so'rash, o'sha narsani taklif qilish ham bo'lishi mumkin ekan hayotda. Endi ba'zan inson o'ziga ishonch paydo qilish uchun xiyonat yo'lini tanlaydi degan savol juda ham bir
qanaqadir inson hayratga soladi. Nima uchun u inson o'zini o'ziga ishonch paydo qilish uchun nima deydi, xiyonat yo'liga kirish kerak ekan deb o'ylaysizlar? Ya'ni inson o'zini nima deydi, kerakligini his qilganda, men o'sha inson kerakman, anuga kerakmasdim, hech kimga kerakmasdim, men qo'ldan ishlasa kelmaydigan odam deyishardi, lekin bir insonga kerak ekanman degan ichki ehtiyoj ham kerak insonni topganda, o'sha yaqinlaridan, tayyor oilasidan, tayyor bir muhtasham qilib qurgan uydan voz kechib xiyonat yo'liga kirishga bir kuch sabab bo'lishi mumkin ekan. Endi xiyonatni eng og'ir, eng zarbali, eng jinoyatga oboruvchi yo'li bu o'ch olishdir. Ya'ni o'ch olish boshqa bir insondan aziyat chekkanida, uni nima deydi, ta'sir ostida qolganida, nafrat paydo bo'lganida, kechira olmaydigan darajadagi kaltaklash, psixologik ta'ziqlar bo'lganida, xohlaydimi, xohlamaydimi, ichki oy ostidagi bir xulosa, nima deydi, sen boshqani topgin, boshqa bilan gaplashgin yoki boshqa ketgin degan xulosaga sabab bo'lishi mumkin ekan. Nima bo'lgan taqdirda ham xiyonat bu juda ham bir zarbali yo'l. Xiyonatni 99% holatlarda turmush o'rtog'i, ya'ni eri ayolini o'sha xiyonat qilgan bilgan 99% holatlarda ajrim bo'ladi. Ayol esa erini xiyonat qilganini bilganda buni protsentlari, foizlari kamroq, ya'ni farzandim bor, o'zim boqolmayman, boshpanam yo'q, o'zini o'tug'ilib olar, o'zini o'ylab olar degan kechirimlar bilan oila saqlab qolinadi. Ammo ichki sinishlar, ammo ichki o'sha adovat, ichki nafrat, juda ko'p savollar javobsiz qoladi. Ya'ni inson xiyonatni ko'tarishi, undan o'ylab chiqib ketishi juda azobli. Birinchi bilib qolishi ham, uni bilgandan keyin hazm qilib olib yurishi ham, undan keyin yechim topib qanaqa qilib yo'qotaman deb pok va nopok yo'llar bilan kurashishi ham ayniqsa ayollar uchun juda ham og'ir mavzu. Hayotda ovqat yeydi, qorniga botmaydi, farzandlari bo'ladi, tarbiyalamaydi, ishi bo'ladi, ishga bormaydi yoki nima deydi, depressiyani chuqur yuklariga kirib ketadi ayol. O'z turmush o'rtog'i erida xiyonatni ko'rgan edi. Endi erkak tarafidan o'sha xiyonatni topilishi statistik ma'lumotlarga qarab aytganda 90-99% holatlarda o'sha ajrimga olib boradi, taloq aytib qo'yiladi. Bunga meni qanday munosabatim bor? Bu kitobni asosiy mavzusi, asosiy oldingi ma'ruzada tugata olmadim, yakunlamadim. Ya'ni bu kitobni asosiy mazmuni xiyonat qilmaslik, xiyonat yo'lida yurmaslik uchun erkak va ayol qanday xatolarni qilmasligi kerak? Ya'ni xiyonat qaysi xatolar asosida kelib chiqadi? Qaysi sabablar, qaysi yo'llar asosida xiyonat paydo bo'ladi degan savolga asosiy urg'u berilgan. Ya'ni bu xiyonat ushlab olinganda keyin nima qilsa bo'ladi? Keyin qanaqa yo'llar qilish shart
degan narsa bu yerda bu kitobda birinchi o'ringa qo'yilmagan. Nimaga deganda, bu diniy mavzu, ya'ni o'sha taloq aytilishi yoki o'sha nima deydi, nikohni buzilishi bilan bo'lgan diniy mavzuga bu yerda kirilmagan va odamlarni ehtiyot o'zlarini ehtiyot qilishlari uchun er va xotin bir-biriga qanday to'g'ri munosabat qilish kerakki, o'sha shunda xiyonat bo'lmaydi degan savol birinchi o'ringa chiqqan. Endi aytaylik, xiyonat bo'lganida qanaqa noto'g'ri qadamlar qo'yiladi? Qanaqa noto'g'ri qadamlarni oqibatida saqlab qolishi mumkin bo'lgan oila ajrab ketadi. Xiyonatning oqibatida o'sha xiyonatga sababchi bo'lgan insonlarni dushmanlashish ko'payadi. Qanday holatlarda o'sha dushmanlashishga kirishmasdan bir yengil yo'llar bilan oilani va mehrini saqlab qolish mumkin? Qanaqa qilib bo'lib o'tgan xiyonatni unutish mumkin? Qanaqa qilib o'sha xiyonatni oila a'zolari, farzandlar nima deydi? Mana shu go'yoki shouga, go'yoki mana shu nima deydi, bir uyat hamda oriyat hamda bir insonni yuzini qaro qiladigan holatni o'sha farzandlarni jalb qilmasdan turib, ko'pchilik ommaga bildirmasdan turib qanaqa qilib hal qilish yo'llari bor degan savolga ham ushbu kitobda javob berganman. Qisqalonda qilib aytganda, keling, mana shu xiyonatni bilib qo'ygan ayol qaysi holatlarga kiradi degan savolga hozir javob bersam. Xiyonatni bilib qolgan ayol 5ta bosqichdan o'tadi. Birinchi bosqich xiyonatni bilganda shok bosqichi, ya'ni birdaniga qo'rqib ketadi. Birdaniga ichi to'lib ketadi. Birdaniga tushunmay qoladi, nima bo'layotgan, endi nima qilsam degan savolga ham javob bera olmay qoladi. Shok holat, shokdan keyin stress. Stress o'tkir stress yoki surunkali stress. O'tkir stressda birdaniga erga aytadi yoki xotiniga aytadi va shiddatli ketma-ketlik boshlanadi. Surunkali stress uzoq o'ylab yuradi, qanday aytishni o'ylaydi, shu to'g'ri noto'g'riligini qayta-qayta tekshirib ko'radi. Undan keyingi etap, ya'ni balkim unaqa emasdir, balkim unaqa emasdir degan ya'ni bahslashuv, tortishuv etapi. Ya baribir o'shanaqaligi aniqlansa, undan keyingi etap inkor qilish etapidan keyingi etap, ya'ni depressiya etapi. Ayol yig'laydi, erkak bir joyga borib, hali ichishi boshlaydi. Shundan keyin bu oilani birligi butunlay ostun-ustun bo'lib ketadi. Janjal boshlanadi, depressiyani fonida kasalliklar boshlanadi. Nima deydi, atrofdagilarga bildiriladi, yordamchilar topiladi, kimlarnidir o'rtaga qo'yiladi. Qaynota-qaynaka oshkor qilinadi, akalarga oshkor qiladi, qo'shnilarga, ishxonasiga oshkor qiladi. Shu inson bilan xiyonatga sababchi bo'lgan inson bilan urushib kelinadi. O'sha xiyonatga sababchi bo'lgan insonni obro'yini yo'qotish uchun ishxonalariga borib, ko'chalarda ba'zan mana kaltaklanadi. Qachon to'g'ri yo'l? Qachon to'g'ri yo'l qilish kerak? Degan savollarga bu kitobda aniq javob berganman. Umuman olganda, hozirgi o'sha treningimizda birdaniga hamma yechimlarni tushuntirib berishim sizning ongingizga, sizning nima deydi, qabul qilishingizga og'irroq bo'ladi deb o'ylayman. Bugungi treningni mana shu sabablari haqida boshlab, sabablarini tushuntirib berib, mana sabablar sizda olingizda bo'lsa, shu xiyonat bo'lmasligi uchun, uni oldini olish uchun nima qilishingiz kerak degan savollarga ko'proq
nima deydi, yondoshdim. Kimni? Xiyonat mavzusida savol bo'ladigan bo'lsa, savol botga murojaat qilishingiz mumkin. Meni konsultatsiyaga yozilishingiz mumkin. Ayniqsa shok etapida o'sha jinoyat qilib qo'yish mumkin. Mana shu etapda jinoyat qilib qo'ymaslik uchun xiyonatni bilib qolganda, masalan, og'ir kasalliklarga duchor bo'lmaslik uchun nima qilish kerak degan joyda psixolog ishlaydi. Menga murojaat qiling. Avvalo xotirani o'chirish bilan ishlaymiz biz. Nimaga? Miyani o'tkir stressdan qutqarib, insult bo'lmaslik uchun, davleniya bo'lmaslik uchun, qatli diabet bo'lmaslik uchun biz tayyorlab beramiz. Nima bo'lgan taqdirda ham, taqdir sinovingizda agar shu kunlar yozilgan bo'lsa, bundan talofatsiz, kasalliklarsiz bolalarni, farzandlarni jarohat, ruhiy jarohat olmasligi bilan yaqin atroflarga xalqona tilda aytganda sharmanda bo'lmaslik bilan o'tishni taklif qilamiz. Bizga murojaat qiling va mana shu nimaga inson xiyonat qiladi, o'sha paytda nima qilish kerak degan ikkinchi qism, ya'ni treningning ikkinchi qismini alohida e'lon qilamiz. Balkim bu kattaroq masshtabda o'tar. Buni maslahatlashamiz va sizga bergan bilimlarimni asosida shuni aytib o'tishim kerakki, YouTube'da joylanadi hamma ma'lumotlar, YouTube'da mening manzilim, Facebook'da, Telegram'da bizga murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat.